Hamagia, salam alaikum. Yenge obyektimiz gavus. Se semde joylashgan, C7 de, yakıcı nordi. Eurolux kvartira polnosiu ukomplektovani, hamma jihozlari bilan, avtorski yevro remont qilingan, 4 xonali, 2 sanuzel, mantı hazır. Общий санузел, mehmonlarga va oila uchun. Общий maydon 125 kvadratni metr. Hamma jihozlari santexnika importni. Vanna, oshinkalar, polnosiu rastroyeni mebellari qilingan. Tepli pol. Kirgan za chap qo'lingizda sanuzel. Выпорода спальни. Чырогыны яқ аламыз. Мебельләре хамас турецки. Это гардеробный. Купе белән кылынган. Жүтәй удобны, чыроле, аккуратный. Ona kotte. Şuna kırıp yaşadığın uy. Lokasyası hem çok udobne. Brzo on maktab aldı de. Hamza adilini spalnigi sanuzel. Bu ikincisi sanuzel. Endi videoda bor bunaqa может быть chiroyli chiqmaydi, lekin ko'zingiz bilan ko'rganda вообще juda ham chiroyli. Xo'p. Endi mana bitta spalni. Ikkita o'g'il bo'lsa, misol uchun ikkita kravat qo'yib, katta spalni. Yoki ikkita qiz bo'lsa, ikkita qiz ham bemalol qo'ysangiz ham bo'ladi. Devollar uchun robota chizilgan, необычный уголок. Tena zal studiya qilingan. Bitta mehkaz zona, bitta esa mantiqa stol. Marmorli. Bu ochiladi. Uni qilib katta qilsa bo'ladi. Kişilik qilsangiz bo'ladi, hozir mantı. 6 persona turibdi. Mantı kuhni. Çoğunu yapalım. Mamla yapıladı. Hıdları çıkmagan, çıkmasın uçun. Hıdı çıkmasın uçun. Xolodilnik polnosiu uje tayyor. Ham tepede ventilyator ham işlep ketadi. Agar hıd chiqsa shuni avtomatikki yoqiladi. Люстра ham необычный, декоративный. Это мягкий зона, зона отдыха, утрап. Хрустальный люстрали. To'rxonali uy bo'ldi. 5-qavatda joylashgan. 4-xonamiz detski. Полностью мама гардероб учён уже встроена. Tayyor. Mama yopiladi. Kravat qo'yib televizor osib qo'ysangiz bo'ldi. Bu gabus narxi 295 ming AQSh dollar startovi bo'ldi. Hamma jihozlari bilan polnosiu man bu ko'rayotgan bo'lsangiz, kirib yashaydigan uy. Hech narsa
qilinmaydi. Shunda o'zingiz kiyimlaringizni olib kelib kirib yashasangiz bo'ladi. Qaytaraman. C7da Zoom Yakachinor tomonida joylashgan 110 maktab ruparasida Gabus uyladan 4 xonali 125 kvadrat 5-chi qavatda joylashgan. Hamma ma'lumot uchun 90 39 64 00 Realtor Sabina.